Rahmat icra için teşekkür. Nima bo'ldi bugun siz bilan Shohruh? Ha? Nastroyingiz yo'qmi? Nima bo'ldi? Nastroyim ham yaxshi. Qani? Ozgina hayajon bor. Prosta et berdingiz bo'ldi. Sezmadim anu, mazza qilmadim. Ko'rdingiz-ku yuzimdan. O'tga qaradim, o'ngga qaradim, chapga qaradim. Ovoz texnika bordi, ayiqlar yaxshiroq ayta oladi. Da, texnika zo'r, lekin anu qanaqadir, bilasizmi, sahnaga chiqdingiz, endi konkursga kelyapsiz-ku, konkursga kelgandan keyin 100% aytaman-ku, eshitgansiz-ku. Gaplashgansiz men bilan 100%, 100 darajaga, 100, 1000 darajaga berilish kerak-da sahnaga chiqqandan keyin. Shuni bilaman texnikangiz bor, bilaman ashir eta olasiz, zo'r eta olasiz. Lekin bugun shu narsani ko'rmadim ham, sezmadim ham. Xo'sh, Jenis aka mazza qildingizmi? Ya hozir men mazza qilmadim desam, gapingiz bo'ldim, uzr. Boshingizni chayqab o'tirdingiz. Yoqdi deb o'yladim. Siz mazza qildingiz deb o'yladim. Yo, men boshim chayqanda buni quloğum bilan eshitib ko'rdim-da birinchi. Keyin chuti bu quloğum ishlamayaptimi-ken deb bu quloğum bilan eshitib ko'rdim. Keyin bu quloğum to'g'ri aytayapti-ken ekan dedi-da, undan qilib eshitib o'tiraverdim mana shu qilib keyin. Men to'g'risi sizdan kutgandim. Ba'zi bir san'atkorlarimiz mazza qilsa yotib olib shunaqa bo'lib ketasizmi deb o'ylayman, chunki boshingiz qimillatganingiz. Yo'q, men bugun ja mazza qilmadim. Boshida tushunmadim, nima bo'lyapti, nima qo'yapti. Keyin qarasam, tepaga chiqdi, tepada nolalar bilan, nolaga gap yo'q, ovozga gap yo'q. Lekin shu artistmasdi, artistmasdi, xonanda bo'lishi mumkin. Xonanda hamma bo'la oladi, lekin artist bo'lish qiyin masalada. U yonish kerak, hammani tortish kerak. Xo'p, uni ovoz bo'lmasa ham, bu yoqdan bu yoqdan olib kelib bor-ku bir xrip ovozlar bor-ku, shunaqangi shu ovoz bo'lmasa ham tortib turadi-da o'ziga. O'shanaqa narsa men topa olmadim. O'shaning uchun rosa harakat qildim, meni tortarmikin deb, bunaqasiga, bunaqasiga. Menimcha ishtirokchilarimiz bir narsani yurakdan his qilishlari kerak nazarimda. Art is, ya'ni art bu san'at. Issi o'zbekchasiga tarjima qilamiz, istamoq. Haqiqiy san'atni istayapmiz biz. Ustoz, nima deysiz? Fikrimga qo'shilasizmi? Hamma ham birdan artist bo'lmaydi. Hech qachon. Ovoz to'g'risida men uncha qiynalaman gapirish uchun, ustozlar o'tiribdi. Bahoni bilib berishadi. Men ko'rib turibman, juda ham hayajonlandi. Nikulinam yana bir katta-katta artistlar olmagan institutga yiqilgan birinchi marta. Kaminevskiy kamtarim birinchi marta yiqilgan. Mayli, gapim bunda emas gap. Intilish kerak. Bu yoqda hali imonim komil, bu yoq hali televideniyani ko'taradi. San'atga oq yo'l sizga. Rahmat. San'atda hayajonlanmagan inson san'atkor bo'lmaydi deyishadi. Aslida Lola opa hayajonlangansiz. Unaqa albatta, hozir ham hayajonlanamiz-u. Hozir ham hayajonlanamiz. Hayajonsiz baribir inson inson emas. Shuning uchun boshda to'g'risi uncha tushuna olmay turdim-da, keyin bildim, ovozlari yaxshi, tembralni texnikalari bor o'ziga yarasha. Hamma ijro eta olmaydigan ba'zi bir texnikalari bor tepalarda. Menimcha shu hayajonlarni hisobga olmaganda yomon emas, yaxshi. Men ishonch bildira olaman shu yigitga, xudo xolisa. Demak, ovoz beramiz. Qani ketdi. 1 2 3. Qarang, hammasi o'rnidan turmadi. Yo, men turaman. Bitta Lola opa, rahmat. Ustoz ham turdilar. Marhamat.